Новинка вкус i keldi. Bular narxi 255 000 dan ko'rayotgan bo'lsanglar, bizada ustiga narx qo'yilmaydi, ya'ni ichki tashqi narx yo'q, bemalol olishinglar mumkin. Qaranglar, kollagenimiz qanaqa сочный, zo'r kelgan. Bu вишневый вкус, ya'ni olchali вкус, judayam вкус i zo'r, terilarni tortadi, namlantirib beradi, sochlarni qalinlashtirib, to'kilishini to'xtatadi. Undan tashqari tirnoqlar mo'rtlashishini yaxshilab beradi. Agar sizda bo'g'im og'riqlari, belda, ya'ni tizzalarda og'riqlar bo'lsa, shularni ham zo'r qoldirib beradi. Kollagenimizni 20 ta стик bo'ladi bitta korobkasida, narxi bitta korobkasi 255 000, qizlar. Buni mana bunaqa зеленый чай вкус ligi ham bor. Зеленый чай вкус ligini xohlasanglar, xohlasanglar вишневый вкус qilib ichsanglar, xohlasanglar aralash qilib ichsanglar ham bo'ladi. Yoshinglarga qarab kurs qilib, konsultatsiya orqali sizlarga tavsiya qilib aytib beraman. Ichilishlarini, tarkiblarini hammasini to'liq tushuntiraman. Bemalol xarid qilishingiz.